Poytaxtimizda Qirg'iziston, Tojikiston, O'zbekiston va Qozog'istonda ozodlikdan mahrum qilishning muqobil choralarini qo'llash bo'yicha mavjud amaliyotni o'rganishga bag'ishlangan mintaqaviy konferensiya o'tkazildi. Yuzga yaqin xorijiy va mahalliy ekspertlarni bir joyga jamlagan anjuman fikr almashish, ilg'or amaliyotlar bilan tanishish uchun qulay muloqot maydoniga aylandi. Ozodlikdan mahrum qilish bilan bog'liq bo'lmagan muqobil choralarni qo'llash masalasi xalqaro ekspertlar muhokamasida. Qirg'iziston, Tojikiston va O'zbekistonda huquq ustuvorligini mustahkamlash loyihasi yakunlarga bag'ishlangan konferensiyaning Markaziy Osiyo davlatlari orasida aynan O'zbekistonda tashkil etilayotgani bejiz emas. Chunki mamlakatimizda sud huquq tizimini isloh qilish, inson huquqlarini ta'minlash borasidagi ishlar bugun yangi bosqichga ko'tarilgan. Birgina misol, 2021 yilda ko'rilgan jinoyat ishlarida jami mahkumlarning 71%ga ozodlikdan mahrum qilish bilan bog'liq bo'lmagan jazo turlari qo'llanilgan. Muqobil jazo choralarini qo'llashning demak o'sha mexanizmlarini yaratish, bu borada sud ishlarini yuritishda mexanizmlarini yaratish, sudyalarni malakasini oshirish, ombudsman xodimlarini malakasini oshirish, ichki ishlar vakillarini malakasini oshirish bo'yicha bir qator ishlar amalga oshirilgan. Eng asosiy maqsad, demak, mana shu Markaziy Osiyo mamlakatlarida ozodlikdan mahrum qilish bilan bog'liq bo'lmagan jazo choralarini qo'llashda hamkorlik va tajriba almashish bo'lib hisoblanadi. Konferensiya ishtirokchilarining fikricha, ozodlikdan mahrum qilish eng ko'p ishlatiladigan jazo turlaridan bo'lib, uni qo'llash qator salbiy holatlarni yuzaga keltirishi mumkin. Xususan, mahkum oilasining moddiy ahvoliga, oilalarning parchalanishiga, shaxslarning jinoiy xatti-harakatlarga oid ko'nikmalarga ega bo'lishiga va jinoyatning takrorlanishiga olib kelishi mumkin. Shaxsni ozodlikdan mahrum etmagan holda tarbiyalash mumkin degan qat'iy bir xulosaga kelgan taqdirimizda ozodlikdan mahrum etish jazosini tayinlamaymiz. Agarda shaxs haqiqatda bir necha marta sudlanib, ijtimoiy xavflilik darajasi juda yuqori bo'lsa yoki boshqa bir og'ir oqibatlar bo'lgan bo'lsa va uni ozodlikdan mahrum etmasdan tarbiyalash iloji yo'q degan qat'iy xulosaga kelgan taqdirimizda albatta ozodlikdan mahrum etish jazosi qo'llaniladi. Xalqaro konferensiya o'z ishini seksiyalarga bo'lingan holda olib bordi. Unda sud ishlarini yuritishda ozodlikdan mahrum qilish bilan bog'liq bo'lmagan muqobil choralarni qo'llash bo'yicha xalqaro tajriba, amaliyot va qonunchilik, jazoni ijro etish muassasalarida mahkumlar huquqlarini ta'minlashda ombudsmanning o'rni mavzulari muhokama etildi.